Hammaga salom. Biz bugun sizlarga haligacha hech kim tushuntirib bera olmayotgan 5 ta jumboqli voqea haqida hikoya qilamiz. Kechirib qo'yasiz janob. Nima uchun shuncha qushlar yerda halok bo'lib yotganini aytib bera olmaysizmi? Afsuski, yo'q. Bu kabi suhbatlar vaqti-vaqti bilan politsiya uchastkalarida sodir bo'lib turadi. Xususan, kunlarning birida Bibli shahri aholisi ertalab uyqudan uyg'onganda ko'chalarda o'lib yotgan besanoq qushlarni ko'rib, hayratdan yoqib ushlab qoladi. Qushlarning juda kichik qismigina chalajon edi xolos. Ayrimlaridan esa qon oqib yotardi. Chinonchi qushlarning anchagina baland masofadan yerga qulagani aniq ravshan edi. Biroq buning sababini hech kim bilmas edi. Xuddi shunga o'xshash voqea Luizianada ham sodir bo'ladi. 500 dan ortiq qorayaloq va chug'urchuqlar shahar janubida, aniqrog'i 300 km uzunlikdagi yerda aholi turar joylari va maydonlarda o'lib yotardi. Bu voqeaga guvoh bo'lganlarning aytishicha, osmondan qushlar xuddi do'l kabi yerga o'lik holda yog'iladi. Bundan ham hayratlanarli voqea AQShning boshqa bir hududida ro'y beradi. Xullas, Arkanzas daryosi qirg'oqlarida 100 mingdan ortiq baliqlar o'lik holda chiqib qolgandilar. Bu voqea Luizianaga qushlar o'lik holda yog'ilishidan 2 kun avval sodir bo'lgandi. Lengdi shahrida Alex ismli bir odam sovuq kunlarning birida 19 yoshli qo'shnisi Jen Hiller ismli ayolni tashqarida qor ustida muzlagan holda uchratadi. Uning tanasining hamma qismi sovuqdan muzlab qolgandi. Jen mashinasi yo'l chetiga chiqib ketgach, qo'shnisi, ya'ni Alexni yordamga chaqirish uchun uning uyiga yetib olishga harakat qiladi. Biroq yo'lda sovuqdan madori tinib yerga yiqiladi. Xullas, ayolni darhol mahalliy gospitalga olib borishadi. Gospitalda esa ayolning holati hammani hayratga soladi. Gap shundaki, Jenning tanasi shunchalik muzlab qolgandiki, bir qarashda uni ko'rganlar odam go'yoki bu ayolni tanasi muzdan yasalgan ekan deb o'ylardi. Jenning oyoq-qo'llari juda qattiq muzlaganidan umuman bukulmasdi. Vrachlar qo'llaridan kelgan barcha ishni qilishadi, biroq vaziyat oxirligicha qolaveradi. Vrachlar misli ko'rilmagan mo'jiza sodir bo'lib, Jen o'ziga kelgan taqdirda ham uning miyasida kuchli shikastlanish kuzatilishini, natijada esa qizning oyoqlarini kesib tashlashga to'g'ri kelishini ta'kidlashadi. Biroq oradan 2 soat o'tgach, hammani hayron qoldirib, Jen bezgak tutib va o'ziga keladi. Jen ham jismonan ham ma'naviy tomondan o'zini ancha yaxshi his qila boshlaydi. Hatto uning oyoqlarining muzi tezlik bilan vrachlar ko'z o'ngida yo'q bo'lib ketadi. 49 kun o'tgandan so'ng Jen shifoxonadan sog'ayib chiqib ketadi. Uning muqarrar o'lim holatidan qanday qilib batamom sog'lom holatda qayta oyoqqa turganini hech kim isbotlab bera olmaydi. 1947-yilda Amerikaning Los-Anjeles shahri ustida noma'lum uchish obyektlari paydo bo'ladi. Oqibatda Amerika harbiylari shahar osmonini himoya qilish uchun qarshi choralar ko'rishga majbur bo'ladi. Otishma 1 soatcha davom etadi. Umumiy hisobda noma'lum uchish obyektlariga qarata 1400 ta o'q uziladi. 1 daqiqa ichida esa 24 snaryad otiladi. Bu vaqtda umuman aql bovar qilmas voqea yuz beradi. Noma'lum uchish obyekti go'yoki AQSh harbiy kuchlarining ustidan kulgandek eng kuchli zenit ustanovka ko'rinishida o'z joyini o'zgartira boshlaydi. Bu bilan noma'lum uchar kema AQSh harbiylari ularga hech qanday zarba bera olmasligini uqtirib qo'ymoqchi bo'ladi. Bu hodisa esa ko'plab bahs-munozaralarga sabab bo'ladi. Kimlardir osmonda bir necha o'n samolyotlar uchganini va ular soatiga 200 mil masofada uchganligini aytishadi. Yana kimlardir noma'lum uchish kemasidagi apparatlar eng kuchli va zamonaviy qiruvchi samolyotlar apparatidan bir necha barobar katta ekanligini ta'kidlaydilar. Olimlar esa bu narsani meteozon deb atashadi. Biroq aynan bu kuni nima sodir bo'lganini hech kim aniq bilmaydi. Sababi Kaliforniya shtatidagi Los-Anjeles uchun jang deb nomlangan mazkur voqea va harbiy kuchlarning noma'lum uchish kemasiga qarshi olib borgan operatsiyasining to'liq tafsiloti deyarli hech qachon oshkor etilmaydi. 1959-yilning 2-fevral kuni 9 kishi o'zlari yashagan palatkadan o'lik holda topiladi.
Ular Ural Politexnika institutining chang'ichilar guruhidan tashkil topgan turistlar edi. Eng ajablanarlisi, turistlardan 6-tasi palatkadan emaklab sudralib chiqqandilar va muzlab o'lgandilar. 3-tasi esa zo'rlik bilan o'ldirilgandi. Qolaversa, bir ayolning ko'zi, labi ham tili yo'q edi. Tanasi esa radioaktiv elementlarga to'la edi. Qizig'i palatkada hech qanday hujum belgilari yo'q va go'yoki ular palatkani o'z ixtiyori bilan tashlab chiqib ketgandek edilar. Biroq ular yarim yalang'och kiyingandilar. Ko'pchilik ularga yovvoyi hayvonlar yoki yovvoyi odamlar hujum qilgan deb hisoblaydi. Ammo palatkaga biror tirik jon yaqinlashganligini isbotlovchi biror dalil ham yo'q edi. Xullas, Dyatlov fojiasi deb nomlangan bu voqeani biror kishi aniq tushuntirib bera olmaydi. 1998-yilning kuzida ertalab soat 7lar chamasida mahalliy aholi Baykal ko'li ustida qandaydir yorqin nurni ko'rishadi. Oradan ma'lum vaqt o'tgach, juda ham kuchli gumburlash ovozi eshitiladi va go'yo zilzila kabi yer kuchli tebranib, ayrim binolar vayron bo'ladi. Bir necha kun Yevropa va Osiyoning ayrim qismlarida osmonda turli yog'dular paydo bo'lib turadi. Ekspertlar bu hodisa yuzasidan turli taxminlarni ilgari surishadi. Chinonchi ularning ko'pchiligi qandaydir yangi qurol yoki bomba sinab ko'rilgan bo'lishi mumkin deyishsa, ayrimlar esa shunchaki zilzila sodir bo'lgan deb taxmin qiladilar. Biroq aslida bu yerda nima sodir bo'lganini hech kim isbotlab bera olmaydi. Azizlar, agar video roligimiz sizlarga manzur bo'lgan bo'lsa, like bosishni yoddan chiqarmaysiz degan umiddamiz. Kanalimizdan uzoqlashmang va eng ajoyib hamda qiziqarli video roliklardan bahramand bo'lib boring. Hozircha, xayr, omon bo'ling.